2023 yil 25 martda o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining yo'l patrul xizmati xodimlarining yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanishi tartibi to'g'risidagi nizomga transport vositalari haydovchilarining giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar ta'sirida bo'lganligini aniqlashga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi 131 son qarori tasdiqlandi unga ko'ra vazirlar mahkamasining 2018 yil 1 dekabrdagi 975 son qarorining nizomiga quyidagi ilovaga muvofiq o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilishi belgilandi 2 bandning yettinchi xatboshisiga binoan maxsus moslamalar maxsus avtomatlashtirilgan audio foto va video qayd etish texnika vositalari yoki ko'chma fotoradar va mobil komplekslar alkatester narkotestr planshet hamda transport vositalari oynalari yorug'lik o'tkazuvchanligini o'lchovchi maxsus texnik vositalardir ushbu band mobil komplekslar alkatestr -ke so'zlaridan keyin narkotestr so'zi bilan to'ldirilishi ikkinchi bobning nomi transport vositalari haydovchilarining alkogolli ichimliklar giyohvandlik vositalari yoki psixotrop modda iste'mol qilganligini aniqlash uchun maxsus moslamalardan foydalanish tartibi tahririda bayon etilishi 36 olti prim bir bandi transport vositalari haydovchilarning alkogolli ichimliklar ta'siridan mast holda ekanligini va giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar iste'mol qilganligini aniqlash yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan maxsus moslama alkatestr narkotestr yordamida qoidabuzarlik yuz bergan joyning o'zida amalga oshirilishi mumkin 36 prim 2 bandi tekshiruv oldidan yo'l patrul xizmati xodimi transport vositasi haydovchisini maxsus moslama alkatester narkotestrning ishlash tartibi bilan tanishtiradi uning talabiga asosan moslamaning sertifikati yoki nusxasini ko'rsatadi tahririda bayon etilishi 36 prim 5 bandi tekshiruv yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan maxsus moslama alkatester narkotestr yordamida belgilangan tartibda transport vositasi haydovchisining og'iz bo'shlig'idan chiqarilgan havodagi etanal bug'lar konsentratsiyasining miqdorini yoxud biologik suyuqlik so'lakda giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar borligini aniqlash orqali o'tkaziladi tahririda o'ttiz olti prim yetti bandi transport vositasi haydovchisi maxsus moslama alkatestr narkotestr yordamida tekshiruvdan o'tishdan bosh tortgan yoxud unda tekshiruv natijalariga e'tiroz mavjud bo'lgan hollarda shuningdek transport vositasi haydovchisining og'iz bo'shlig'idan chiqarilgan biologik suyuqlik so'lak narkotester yordamida tekshirilganda uning giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar iste'mol qilganligi aniqlangan taqdirda yo'l patrul xizmati xodimi transport vositasi haydovchisini alkogolli ichimliklar giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar ta'siridan mast holda ekanligini aniqlash maqsadida tibbiy tekshiruvdan o'tkazish uchun tuman shahar davolash profilaktika muassasasiga olib boradi tahririda bayon etilishi belgilandi mazkur qaror rasmiy e'lon qilingan kundan ikki oy o'tgach kuchga kiradi